Assalomu alaykum. Nimaga? Kompyuter monitorlari bizning ko'zimizga zarar yetkazadi. Eski katodli nurli monitorlarning tarkibiy qismlari juda kuchli o'zgaruvchan elektromagnit maydonlarni hosil qildi. Garchi ularning zarari ishonchli tarzda tasdiqlanmagan bo'lsa ham, foydalanuvchilarga monitor atrofida, ayniqsa orqa tomondan cheklanishlari tavsiya qilindi. Ko'zni charchatadigan bunday ekranlarda tasvirning miltillashi va xiralashishi ancha zararli edi. Shuning uchun zamonaviy LCD monitorlarning aksariyati ushbu kamchiliklardan xoli.